Boshlayman. Bugungi darsimiz tarmoqlanish va uzilishlarni tashkil etish operatorlari bilan gaplashib o'tamiz. Uchinchi ma'ruza darsimiz. Quyidagi rejalar bo'yicha sizlar bilan tanishib chiqamiz. Birinchi rejamiz shartli operator. Ikkinchisi to'la va chala shartli operatorlar, ya'ni takrorlanish if deb berilgan bu yerda. To'la va chala shartli operatorlar, ternar operatori, shartsiz o'tish operatori, uzilishlarni tashkil etish, ya'ni bu yerda break va continue operatorlarga gaplashib o'tamiz va oxirida tanlash operatori, ya'ni switch operatori bilan tanishib o'tamiz sizlar bilan. Bugungi darsimizga qo'shimcha ravishda o'tgan darslarimizda o'tishimiz kerak bo'lgan bittagina rejamiz qolib ketgan, increment va decrement, shuni qo'shimcha ravishda qo'shdim. Rejaga esa buni qo'shganim yo'q, qo'shimcha ravishda buni o'rgatib o'tib ketaman. Increment va decrement tushunchasi bor C++ dasturlash tilida yoki hamma dasturlash tillarida ham o'sha increment va decrement tushunchalari bor. Bu increment tushunchasi o'sha C++ tilida, ya'ni dasturlash tilida operantni qiymatini birga oshirish va uni birga kamaytirishni o'sha eng oson usullaridan biri hisoblanadi. Bu ikkita plus amalini o'zgaruvchining u yoki bu yonida kelishi increment deb yuritiladi. İkide minus amalını, uzun çizik kavuşa kaldı slide hazır. İkide minus amalını özgürlüğünün 10 vakit çap zamanında gelişirse dekremin tümçası yürütülüyordu. Bunlar havası onar amallar hesablanır. Bu şey operatör, yani operantke nispeten, özgürlüğüne nispeten bu amallarda o şey etkenimde prefix ve postfix holları mevcut. Ya'ni ko'rinishlari bor. Bu ko'rinishlar quyidagicha. Ya'ni o'zgaruvchidan keyin kelsa plus plus bunda post fix, ya'ni o'zgaruvchidan keyin degani, o'zgaruvchini oldida kelsa prefix hisoblanadi, ya'ni prefix. Bular hammasi unar amal deb yuritiladi, ya'ni o'sha nima bilan o'zgaruvchini qiymatini bittaga oshiradi yoki o'zgaruvchini qiymatini bittaga kamaytirganligi uchun ular bilan birgalikda doimiy ravishda ishlatiladi. Bu doimiy ravishda bütün sonlar uchun ishlatiladi, ya'ni bütün sonlar tipi bilan ishlaganda qo'shish, ya'ni plus plus va minus minus amallari birgalikda ishlatiladi. Quyidagi tartibda yozib etilgan bo'lsangiz, ya'ni x teng y plus plus deb yozsangiz, u holatda y qiymati masalan 3 bo'lib turgan bo'lsa, y qiymati x ga 4 bo'lib qo'shilib qoladi. Ya'ni o'zgaruvchining qiymatini bittaga orttirib yoki uni qiymatini bittaga kamaytirib qo'yish imkoniyatiga ega bo'laveradi. Prefix esa o'zgaruvchining qiymatini birga kamaytiradi. U ham o'zgaruvchining o'ng yoki chap tomonida kelish imkoniyatiga ega bo'ladi. Ya'ni i minus minus i minus minus ko'rinishida ham qo'llanilishi mumkin. Ya'ni i ning qiymati masalan 3 bo'layotgan bo'lsa, uni qiymatini 2 ga kamaytirib qo'yadi. Mana bunday holatda abs minus minus holatda qo'llansa, uni qiymati 1 ga kamayib qoladi. Increment bu o'zgaruvchining qiymatini birga orttiradi, decrement esa o'zgaruvchining qiymatini birga kamaytiradi. O'sha dasturlash tilining eng sodda hisoblash usullaridan biri hisoblanadi. Shartli operatorlarga to'xtalib o'taman. Endi rejamiz bo'yicha keyingi o'sha birinchi rejamiz bu shartli operatorlar. Tarmoqlanuvchi jarayonlarni hisoblash yo'li o'sha ma'lum bir shartlarni bajarilishi yoki bajarilmasligiga qarab tanlanadi. Tarmoqlanuvchi jarayonlarni hisoblash uchun shartli operatorlardan foydalanamiz. Shart operatorining ikki xil ko'rinishi bor. Birinchisi
Sola şartlı operatör, ikincisi ise çala şartlı operatör görünüşü. Yani birinci çala şartlı operatörü toxtalıp durgan bolsam, çala şartlı operatör şart rost bo'lgan holatda mana bu ikkita kaosning içi, ya'ni gulli kaosimizni içi, kaoslarning ichki qismi ishga tushadi. Agar şart yolg'on bo'lib turgan bo'lsa, kaosdan tashqariga boshqaruv o'tib ketaveradi. Operator turgan qatordan so'ng keyingi qatorda ishlatib ketaveradi. To'la shartli operatorda esa if bilan else to'liq qatnashganligi uchun to'la shartli operator deb yuritiladi. Chala shartli operatorda esa faqatgina if agar deb turib shart o'zi ishlatilib ketaveradi. Shart har doim oddiy kichik kaosni ichiga yoziladi. Şu birinci dersimizde şartlarını kandı kılıp yazılışlığı kersatılgene. Katta bilgisi kandı, küçük bilgisi kandı. Katta ya ki ten küçük ya ki ten bunlar da kandı kılıp yazılışları sizge toluk kersatılgene. Yani katta, küçük, küçük ya ki ten, katta ya ki ten görünüşü de ten. Eğer de şart operatörü işletilebilirken vakte İki de özgür uçunun ya ki iki de kıymetinin birbirine tenliğini soruşturmak için bu söz iki de tenlik amalı yon mu yon rağışta işletilirdi. Yani bir de tenlikten faydalanganımızda biz de on tamamındaki malumatını çap tamamına uzatkenliğimiz için iki de özgür uçunun ya ki iki de kıymetinin tenliğini soruşturmak için bu söz o halde iki de tenlik amalını yon mu yon yazışlıgız gerek. Bo'ladi. Chala shartli operator faqat if agar degan ma'noda ishlatiladi xolos. To'la shartli operator esa if va else birikmalaridan, ya'ni agar aks holda degan so'zlarni bajarilishi bilan birgalikda ishlatiladi. To'la shartli operator shart rost bo'lganda mana bu jarayonda ishga tushiradi. Ya'ni jarayon deganda mana bu gulli kaosimizni ichi bajariladi. Aks holda agar shart yolg'on bo'lib turgan bo'lsa, mana bu qavslarimizni, ya'ni gulli qavslarimizni ichi bajariladi. Shundan xulosa qilib turib, siz o'zingizga kerak bo'lib turgan shartlarda to'liq bajarib, undan bemalol foydalanish imkoniyatiga ega bo'laverasiz. Mana endi misol ko'raylik, ikkita sondan kattasini topuvchi dasturni chala shartli operator yordamida bajarilishi. Chala shartli operatordan foydalanib, o'sha ikkita sonning kattasini topuvchi dastur. Include yostring using namespace'da int main va bu qavs ochilishi bilan dastur tuzishimiz boshlanyapti. Float tipida x, y, ya'ni x va y haqiqiy sonlar e'lon qilinyapti. Natijani chiqarishligimiz uchun maksimum degan o'zgaruvchi olib olyapmiz. Siyavut birinchi sonni kiriting degan yozuv ekranga chiqyapti va birinchi sonni ekranga kiritilyapti sin x bilan. Ikkinchi sonni kiriting degan yozuv ekranga chiqyapti sin y bilan ikkinchi son kiritilyapti. Endi mana bu yerda maksimum teng bo'lsin x ga. Bu qator nima ish qilyapti? Bu qator birinchi o'rinda mana bu kiritgan birinchi sonimizni x sonimizni katta deb olyapti. Ya'ni ikki son teng bo'lsin katta maksimumga. Endi shart tekshiryapti. Agar y maksimumdan katta bo'lib turgan bo'lsa, maksimum teng bo'lsin y ga deb yozib qo'yyapmiz. Endi bunda aks holatda yo'q. Chala shartli operatorni o'zi. Shuning uchun kattasi teng, ya'ni kattasi degan yozuv ekranga chiqyapti va katta sonimiz ekranga chiqyapti. Birinchi son mana 4, ikkinchi son 76 kiritib turgan bo'lsa, katta sonimiz 76 qilib turib bizga dasturning natijasini ekranga chiqarib beryapti. Endi xuddi shu misol ikki sondan kattasini topuvchi dasturni yarating. Buni esa to'la shartli operatordan foydalanib turib dasturini yaratamiz. Birinchi son kiritilyapti, yozuv chiqarib ikkinchi son kiritilyapti. Bu yerda endi shartni o'zi yozilyapti. If agar x katta bo'lsa y'dan maksimumimiz teng bo'lsin x ga. Agar da shart bajarilmasa, ya'ni mana bu shart bajarilmasa, aks holda maksimumimiz teng y ga turib, cout maksimum 40 bilan minus 40 kiritilayotgan bo'lsa, demak bizning natijamiz
40 holatda ekranga çıkarıp berilaveradi. Chala shartli operatorda else, ya'ni aks holda degan yozuvimiz umuman ishlatilmaydi, faqatgina if deb turib xohlagancha agar deb shart yozasiz, agar deb yana shart yozasiz, agar deb yana shart deb yozib ketaverasiz. Bu holatda chala shartli operator bo'lamiz. Endi to'liq shartli operatorda esa if else, ya'ni agar shart berasiz, shart bajarilmagan holatda, ya'ni aks holda mana buni bajardigan nimani qavs ichiga yozib qo'yish imkoniyatiga ega bo'laverasiz. Undan keyin shartli operatorlar bilan ishlaganda yana bitta tushuncha, agarda shartli operatorni ichida bir dona qadam bo'lsa, ya'ni bir dona nuqtali vergul mavjud bo'layotgan bo'lsa, u holda siz mana bu qavsni, ya'ni gullik qavsni qo'ymasangiz ham dastur ishlaydi. Undan ko'p, ya'ni 2 ta va undan ko'p bo'layotgan bo'lsa, u holda siz bu qavslarni jarayon qavsini qo'yishingiz kerak bo'ladi. Quyidagi tenglamalar sistemasini ko'raylik. Y teng sistema yuqorida sinus x plus 5 agar o'sha x katta 10 bo'lsa. Kosinus x minus 2 2 esa x kichik yoki teng 10 qiymatda bo'lsa. Bu yerda sinus va kosinus matematik standart funksiyalardan foydalanilganligi uchun yuqori qatoriga mana bu yerga mana matematik kutubxona chaqirib qo'yilyapti. Ya'ni include deb turib, smart deb turib uni qo'shib qo'yilyapti. Using namespace std int main haqiqiy x va y e'lon qilinyapti. Mana x sonini kiriting. X son bu yerga x ga qiymat berayotgan bo'lsak, bizga nima chiqadi? Y ga natija chiqib beradi. Shuning uchun x sonini kiriting degan yozuv ekranga chiqyapti va sin x turib, mana x deb kirityapmiz. Endi bu yerda ikkita shart turibdi. Misolimizda ikkita shart turibdi. X katta 10 bo'lsa va x kichik yoki teng 10 bo'lsa. Buni sonlar o'qi misolida chizayotgan bo'lsak, mana bu yerda masalan 0 tursa, 0 tursa, taxminan mana bu yerda 10 turibdi deylik. 10 sonlar o'qini hammamiz tushunib olamiz-a? Bu tomonga qarab harakatlanyapti, bu tomonga qarab harakatlanyapti. Demak, x katta 10 holatimiz mana bu tomon. Mana bu tomon. X kichik yoki teng 10 imiz esa bu tomon. Demak, yoki bu tomon yoki bu tomon tenglik bo'lganligi uchun bu tomon ham 10 ham bunga tegishli. Shart yozayotgan vaqtingizda tenglamalar sistemasini xohlagan bitta tomoningizni shartini yozishligingiz foyda, ya'ni agar mana bu shart bajarilsa, quyidagi misol bajarilsin deysiz, aks holda o'zi bundan bu yog'ini, ya'ni sonlar o'qini bu yog'ini olib ketaveradi. Ya'ni mana bunga men if deytirgan bo'lsam, if deytirgan bo'lsam, bu tomoni aks holda deb yuritilaveradi. Else. Endi if bajarilganda ifga har doim shart yoziladi. Shart yoziladi. Ifga shart yoziladi. Aks holda deyilganda esa elseda shart yozilmaydi. Chunki if elseda bitta shartni yozsak bo'ldi. Shundan foydalanib turib quyidagi misolni ishlashimiz mumkin. Demak, if shart. Shart kichik qavsni oddiy qavsni ichiga yoziladi. If agar x-imiz katta bo'lsa 10 dan turib, mana qavsni ochdik. X katta 10. Demak, sistemani yuqori qismi bajariladi. Y teng bo'lsin. Mana buni deb yozib ko'ramiz. Y teng bo'lsin sinus x plus 5. Ha, endi aks holda mana bu tomon bo'lganda esa aks holdagi shart yozilmaydi. Else deb turib y teng cosinus x minus 2 deb yozib qo'yishingiz mumkin bo'laveradi. Cout.precision 3. Bunda virguldan keyin 3 xona aniq, ya'ni 3-chi xonadan boshlab tashlab yubor degan ma'noda ishlatishingiz mumkin. Cout y teng degan yozuvni ekranga chiqaryapsiz va y qiymatini ekranga chiqaryapsiz. Sonni kiriting 7. Demak, 7 kiritayotgan bo'lsak, bu tomondagi shartimiz bajariladi. Bunday holatda pas. Cosinus 7 minus 2. Bunda minus 1.25 natija chiqib
bir oran. Kimi dasturdu körüktürgen bulsak, berilgen sonunu cüft yoki toqligini aniqlovchi dastur tuzing deyilyapti. Matematikada quyidagi amallar bor edi. Qo'shish, ayirish, ko'paytirish va bo'lish amali bor edi. Dasturlash tilida esa C++ dasturlash tilida 5-chi amal sifatida quyidagi amalni qo'shligimiz mumkin. Foiz belgisi. Foizni hammamiz bilamiz, kalkulyatorda ishlatganmiz, qandaydir sonni qandaydir foizini chiqarishlikni o'rganganmiz xolos. C++ dasturlash tilida esa foiz belgisi dan foydalanilgan bo'lsa-yiz amal sifatida. U holda bu shu sonni hisoblaganda, ya'ni bo'lganda qoldiq nechiga tengligini chiqarib beradi. Bu foiz belgisi faqatgina butun son uchun ishlaydi. Butun son uchun ishlaydi, haqiqiy son uchun ishlamaydi. Foiz belgisi faqatgina butun sonlar uchun ishlatiladi. Xolos. Demak, mana e'tibor qaratayotgan bo'lsangiz, a butun son. Berilgan a sonini juft yoki toqligini aniqlovchi dastur deyilyapti. Int tipida a butun soni e'lon qilinyapti. Sin a bu a soni kiritilyapti. Shart beryapmiz. Agar a foiz belgisi 2 teng 0 bo'lsa, ya'ni a ni 2 ga bo'lganda qoldiq 0 ga teng bo'lsa degan shart mana bu bo'ladi. A'ni 2 ga bo'lganda qoldiqni chiqarib beradi foiz belgisi. Qoldiq 0 ga teng bo'lsa, demak, bu sonimiz juft son hisoblanadi. Aks holda bo'lsa, bu sonimiz toq hisoblanadi. 2 ga bo'lganda har safar qoldiq yo 1 ga teng bo'lishi mumkin yoki 0 ga teng bo'lishligi mumkin bo'laveradi. Foiz belgisi o'sha o'zgaruvchini qandaydir songa bo'lganda qoldig'ini chiqarib beradi. Ya'ni avval biz bo'lsak faqat natija chiqarardi. Foiz belgisi esa bo'lganda qoldiqni chiqarib beradi. Demak, 11 soni kiritilyapti. Natijamiz esa toq degan yozuv bilan chiqyapti. Keyingi rejamiz esa ternar operatori. Ternar operatori bu ham bitta shartli amal hisoblanadi, ya'ni shart operatorini qulay, sodda ko'rinishlardan bittasi. Biz o'sha shart operatoridan foydalanayotgan vaqtimizda if else so'zlarini yozmasdan uni bemalol bajarish imkoniyatiga ega bo'laveramiz. Bu o'sha sodda ko'rinishdagi va bitta qadamdan iborat bo'lgan shart operatorlardan foydalanish jarayonida juda qulay usul hisoblanadi. Buni ko'rinishi so'roq va ikki nuqta dan iborat. Buni agar shart sodda bo'lsa, shart operatorini o'sha so'roq va ikki nuqta ko'rinishida bemalol ishlatilishimiz mumkin bo'ladi. Birinchi o'rinda shartli ifoda yoziladi. Undan keyin so'roq belgisi qo'yib, birinchi bajarilayotgan ifoda, ya'ni agar, ya'ni if ichida bajarilayotgan ifodamiz va ikki nuqtadan keyin esa aks holatda bajarilayotgan ifodamiz yozilib ketaveradi. Mana o'sha ikki sondan kattasini topuvchi dasturda ternar operatori yordamida ko'rayotgan bo'lsak, a va ab butun soni maksimal degan o'zgaruvchi yozilyapti. Mana bu yerga e'tibor qaratayotgan bo'lsangiz, maksimum teng deyapmiz. Qavs ichiga shartni yozasiz, a katta b. A so'roq qo'ydik. Agar a b'dan katta bo'lsa, demak a bajariladi, ya'ni a ni katta deb turib tenglab qo'yaveradi. 2 nuqtadan keyin aks holatda esa b ni katta deb maksimumga tenglab qo'yaveradi. Ternar operatoridan foydalanish sodda ko'rinishga ega bo'lgan shart operatorlardan foydalanishda juda qulay usul hisoblanadi. Shartli ifoda rost qiymat qabul qilganda so'roq belgisidan keyingi ifoda bajariladi. Aks holatda esa ifoda 2 bemalol bajarilish imkoniyatiga ega bo'laveradi. Uni quyidagi mana shunga o'xshagan dasturlarda agar, ya'ni if, else deb turib uni qavsda yozib, if ichiga shart yozgandan ko'ra bitta o'zgaruvchiga uni tenglab ketish oson ishlardir bajariladi. Bundan tashqari shart
Bundan tashqari shartsiz o'tish operatorlari mavjud. Bu operator quyidagicha to'xtalishimiz mumkin. Ya'ni dastur bajarilib ketaverganda dastur kodi ketma-ketlikda birinchi qator, ikkinchi qator, uchinchi qator, to'rtinchi qator, beshinchi qator bu qadamma-qadam, qadamma-qadam bajarilib ketadi. Endi bu ketma-ketlikni buzish uchun, ya'ni bu ketma-ketlikni buzib turib, yana dasturni qayeridandir boshqaruvni davom ettirish uchun shartsiz o'tish operatoridan foydalaniladi. Dasturni o'sha biror operatorda boshqarishga, operatorni uzatish uchun o'sha boshqarilishni uzatiladigan operatorga tamg'a yoki metka qo'yilishi kerak. Bu dastur ichida foydalanayotgan o'zgaruvchilaringizdan farq qilish kerak. Ya'ni o'zgaruvchilar bilan bir xil bo'lib qolmasligi kerak. Shartsiz o'tish operatori bu goto deb yoziladi va gotodan keyin metka qo'yiladi. Shu metka dasturni qayeriga qo'yilayotgan bo'lsa, boshqaruv avtomatik ravishda o'sha joyga borib davom ettiriladi. Ya'ni dasturni bajarilish jarayoni davom ettiriladi. Bu holatda dastur umuman tugamasligi mumkin. Ya'ni bajarilishi yoki qandaydir shart bilan birgalikda ishlatilganda, shu shart bajarilganda gotoga boshqaruvni o'tkazib yuborish imkoniyatiga ega bo'laveradi. Shartsiz o'sha operatordan, ya'ni gotodan foydalanish quyidagicha. Bu dasturda ko'rdik, ya'ni sonni juft yoki to'qligini aniqlovchi dastur. Biz bitta sonni kirityapmiz, har doim dasturimiz tugab qolaveradi. Ya'ni o'sha sonni chiqarib natijasini dasturimiz tugab qolaveradi. Quyidagi ko'rinishda esa xohlagancha marotaba sonni kiritib, undan foydalanib, uni qiymatini chiqarish imkoniyatiga ega bo'laveramiz. Demak, A foiz belgisi 2, ya'ni A'ni 2 ga bo'lganimizda qoldiq 0 ga teng bo'lsa, bu sonimiz juft, aks holda to. Mana bu yerga yozyapmiz mana. Goto deb turib, katta A harfini qo'yyapman. Shartsiz o'tish operatorlarida Goto'da o'sha eng ko'p ishlatiladigan o'zgaruvchilar doimiy ravishda katta harflar bilan yoziladi. Bu mana bu yerda qo'llagan o'zgaruvchilarimiz bilan bir xil bo'lmasligi kerak. Shuning uchun Goto A deyapman, ya'ni A ga bor degan ma'noda keladi. Boshqaruv qayerdan davom etish kerak bo'lsa, o'sha joyga o'sha metkangizni yozib, undan keyin ikki nuqta belgisini qo'yib qo'yishligingiz kerak. Demak, mana bu yerda son kiritiladi, uni tekshiradi, qaysidir juft yoki to'qligini chiqaradi. Dastur boshqaruvi mana bu yerga kelganda yana mana bu A'dan boshlab yana qaytadan son kiritib davom etaveradi. Natijaga e'tibor qaratadigan bo'lsangiz, mana bu yerda mana bir kiritilyapti. To, undan keyin yana son kiritishlik kutib turadi. Ikki kiritilsa juft, yana son kiritishlik kutib turadi. 5589 kiritilsa to, yana son kiritish. Bu dastur tugab qolmaydi. Ya'ni bitta son doimiy ravishda bitta natija kiritsak, enter deb ikki marta bosaversak yoki bironta knopkani bossak, dasturimizdagi konsol oyna chiqib ketadi. Bu dastur esa tugamaydirgan, qachonki konsol oynani X tugmasini bosib chiqib ketmagunizcha bu dasturimiz umuman tugamaydi. Goto bu shartsiz o'tish operatori hisoblanadi. Bundan tashqari quyidagi o'tish operatorlari mavjud. Bizda ya'ni dasturlash tilini o'rganayotgan vaqtimizda quyidagi hech qanday shartni bajarmasdan avtomatik o'tib ketish operatorlari bor. Bular break va continue operatorlar. Break operatorlar ba'zi bir holatlarda bizda o'sha sikl bajarilishini ixtiyoriy joyda to'xtatishga to'g'ri kelib qoladi. Ya'ni dasturda shart bilan qandaydir sikllar bajarilib ketyapti. Bu operatorlar asosan tarmoq takrorlanuvchi jarayonlarda juda ko'plab marotabalab ishlatiladi. Bunday vazifani bizga break operatori bajarishga imkon beradi. Bu operator o'sha yozilgan joyda o'zida darhol siklni bajarilishini, ya'ni gulli qavs ichini bajarilishini o'sha qavsdan tashqariga chiqarib yuboradi. O'sha joyda o'zida siklni bajarilishini to'xtatib turib, boshqaruvni siklning keyingi qatoriga o'tkazib yuboradi. Continue operatori esa sikl bajarilishiga ta'sir o'tkazishga imkon beradi va o'sha operatorda continue operatori hisoblanadi. Bu operator o'sha qadamni, ya'ni bir dona qadamni to'xtatib turib, sirasi keyingi qadamga o'tkazib yuboradi.
Bu asosan for, while, yani tekrarlanan jarayonlarda juda ko'plab marotaba ishlatiladi. Bu operatorlarda for va while'larda keyingi darslarda o'rganganligimiz uchun bu operatorda ham ya'ni continue qo'llanilishini ham keyingi darslarimizda mustahkamlab olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Keyingi rejamiz esa bu tanlash operatori hisoblanadi. Tanlash operatori asosan bir nechta qiymatdan o'zgaruvchiga mos, ya'ni qandaydir bir dona qiymatni tanlashda va qiymatlarga mos ravishda boshqarishni uzatishda ishlatiladi. Tanlash operatorining umumiy ko'rinishi quyidagicha bo'ladi, ya'ni switch deb yoziladi. Oddiy qavsni ichiga o'zgaruvchini o'zi yoziladi. Tanlash operatori har doim butun son va belgilar uchun ishlatiladi. Ya'ni butun son bilan belgilar deganimda bu int short long unsigned ya'ni butun sonlar va char tipi uchun ishlatishimiz mumkin. Haqiqiy sonlarda tanlash operatori ishlamaydi. Switch o'zgaruvchi, case esa shu o'zgaruvchiga mos bo'lgan o'zgarmas qandaydir son sifatida yoziladi va undan keyin ikki nuqta qo'yib bajarilishi kerak bo'lgan operator. Endi tanlash operatori bo'lganligi uchun bir dona qiymat tanlangandan keyin qolganiga o'tmasligi uchun biz mana breakdan foydalanishimiz kerak. Ya'ni break shu joyda o'zida dasturni tugatib, avtomatik ravishda qausdan tashqariga boshqaruvni uzatib yuboradi. Default esa agarda bizda case'larimizda mos variantlar chiqmay turgan bo'lsa, aks holda ya'ni yoki undan boshqa holatlarda degan ma'noni anglatadi. Bunga o'sha operator n plus birni bemalol yozib qo'yish imkoniyatiga ega bo'lishimiz mumkin. Mana bitta dastur tanlash operatoriga mos kiritilgan songa mos ravishda hafta kunini ekranga chiqaruvchi dastur tuzilsin. Ya'ni bizda 1'dan 7'gacha sonlar kiritilsa hafta kunlarini chiqarilsin. Bundan boshqa raqamlar kiritib qo'ysin. Masalan 0'dan kichik va 8 va undan katta raqamlar kiritib qo'yilayotgan bo'lsa, bunda hafta kuni yo'q degan so'zni ekranga chiqaruvchi dasturda chiqarishligimiz kerak bo'lsin. Bu int tipida n butun soni e'lon qilinyapti. Mana n butun soni. Siyohat hafta kunini kiriting. Ya'ni hafta kunini raqamini kiriting deb yozsangiz bu oddiy yozuv, buni tushunchagacha o'rganilgan shekil, ya'ni qo'shtirnoq ichida shu yozuv chiqarilyapti va mana n soni kiritilyapti. Switch mana switch tur qavs ichiga shu n o'zgaruvchi yozilyapti. Va switchga ham doimiy ravishda jarayon qavsi, ya'ni gulli qavsimiz ochib yopilyapti. Case 1. Case bo'sh joy qo'yiladi albatta. 1 deb turib 2 nuqta qo'yiladi. Agarda mana bu kiritilgan sonimiz 1'ga teng bo'lsa, mana buni o'zini tanlaydi va bizga siyoh dushanba degan yozuvni chiqaradi. Endi dushanba degan yozuv chiqarilgandan keyin qolgan so'zlar, ya'ni qolgan qatorlar bajarilmasligi uchun break operatori qo'yiladi. Bizda bunda faqatgina dushanba so'zi chiqarilib, boshqaruv mana bu joyga uzatiladi. Endi case'imiz 2'ga, 3'ga, 4'ga, 5'ga teng bo'lganda quyidagi so'zlarni bajarilsin deb turib yozib qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Masalan, 7'ga teng bo'lsa, yakshanba degan so'z chiqadi va break. Agarda bu sonlardan biriga teng bo'lmasa, ikki nuqtadan buyog'iga dastur o'tmaydi-da, bu joy bajarilmaydi. Qachonki shu sonlardan biriga mos jarayon topiladi, bittasi tanlanadi, mosi va undan buyog'iga keyingisi bajarilishi mumkin. Biz kiritgan sonlar 1 va 17'nin orasida bo'lmay, undan tashqari sonlar bo'layotgan bo'lsa, default qism boshqa bajariladi. Ya'ni undan case'lardan boshqa holatlar degan ma'noda keladi. Default deb turib 2 nuqta siyoh bunday hafta kuni yo'q degan yozuvni chiqarishingiz mumkin bo'ladi. Hafta kunini kiriting deyapti mana. Sonni kiritib enter deb bosaytirgan bo'lsangiz 6, demak bizda 6 bajarilar ekan. Bunda siyoh shanba degan so'z ekranga chiqib, mana break boshqaruvni demak o'tkazib yuboradi. O'tkazib yuborgandan keyin shanba degan yozuvni o'zi ko'rinadi xolos dasturingizda. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Kimda qanday savol bor? Sağ olun.
Bu video ders taşıp koyarsın grupa ya. Taşıyayım lan.